Men kuyovimga aytyapman, sen nima deganing, qanday gaping? Men kuyovingizni ushlab oldim bir yigit bilan. Xohlasangiz u yigitni oldingizga aytaman dedi. Joni bo'lsa qutqararman dedi. Shunda o'ngartirdim, qarasam joni chiqqan, muzlab qolgan, qotib qolgan ekan. Oyoqlariga shilopkalar, yangi kiyilgan shilopka, yangi, toza. Shunda o'radi, shunda morgga olib ketdim. Indamay. Masalan, o'lgan odamni orqasidan miyasini, orqasini ochib, bular ozgina bunday ishlaganda shuni yopib qo'ygan. Mana bularga bilingan yuvish paytiga bular aytayapti, orqasi, kallasi yorilib yotibdi aka. Boshini, qappog'ini kesib, boshini qappog'ini ochib, o'sha yerdan ekspert qilish kerak ekan. Bular bu narsaga ham e'tibor qilmaydi, bu narsani bilmaydi bular deb shunday yopib yuborib imijimiga. Ekspert xulosasini men ayrim joylardan qarab chiqyapman. 13 soatdan 15 soatgacha osilgan deyiladi. Men buni baralla aytaman, fojia bilan tugattiraman, yana aytaman. O'sha kuyovni, o'sha bolani meni oldimga olib kelsin, olib kelaman dedimi, qasam ichdimi, olib kelsin. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich va O'zbekiston xalqi. Voqeadan qayta murojaat qilishga majburman. Men shu kuni soat 6:00 da o'rnimdan turib bomdod namoziga tayyorgarlik ko'rdim. Bomdod namozini o'qishga tashqariga chiqdim. Kun qop-qorong'i ekan. Qorong'i edi o'sha paytlar. Pernoskani o'qtardim. Pernoskani yoqish uchun. Qaradim, pernoskani topa olmadim. Stolning ustiga lampochka turgan ekan. Ha, ukam pernoskani olib ketgan bo'lsa kerak deb e'tiborsiz qaradim. Qarab mollarga indamay qarayverdim. Mollarga qaradim. Mollarga qarab, bu yoqqa keldim. Soat 8:15 da kuyovim menga telefon qilyapti. Qizingiz soat 6:00 da uydan chiqib ketdi, açıqlanib deyapti. Endi buni to'g'ri bunday hisobga olsak, umuman mumkin emas bo'lgan holat. Bu yerga ekspertlar men o'zimni yo'qotib qo'yganman. Men unga aytdim. Mumkin emas unday bo'lishi haqiqatan. Qizingizni ushlab oldim bir kishi bilan deyapti. Edim mumkin emas unday bo'lishi dedim. Men ikkilanib qoldim. Soat 6:20lar edi chamasi. Soat 6lar edi. Kuyovim menga telefon qilyapti, qizingiz chiqib ketdi uydan dedi. Men kuyovimga aytyapman, sen nima deganing, qanday gaping? Men kuyovingizni ushlab oldim bir yigit bilan. Xohlasangiz u yigitni oldingizga aytaman dedi. Men aytdim, mumkin emas, olib kel dedim. Shu bilan vaqt o'tdi. Men aytdim, "Ha, biron qo'shnisiniki chiqib ketgandir" deb e'tiborsiz turaverdim. Mollarga qaradim, ishlarimni qildim. Xizmatim bor edi, o'sha kun xizmatga bormadim. Kutib turdim. Men aytdim, "Bu nima gap?" O'qtardik, yo'q, xullas karom soat 12, 1, 2 bo'ldi. 2:30 soat, 2:30lar bo'lganda Novosdan uyimga kelgan ishchi, böyle rabochilar bor edi, rabochilar ishlayotganda ishlab, Pirnoskani u ham o'qtarib, shunday og'ilga kirgan ekan. Kirib shu holatni ko'rgan, qizim osilgan. Bir kishi bu yerga osilib turibdi, amak dedi. Yugurib cho'g'achib kirsam, shu ahvol bo'lib yotibdi. Soat 2:30 edi. Shartda men ilgariroq kuyovimga aytdim. Soat 12larga, soat 11:30larga telefon qilib aytdim. Ichki ishlarga xabar qilay degandim. Amak, obro'yimiz, bizda obro'yimiz bor, obro'yimizga to'g'ri kelmaydi, ichki ishlarga xabar bermay turaylik dedi. Men ikkilandim. Men aytdim, bu vaqt cho'zyapti, mana bu nima bu deyapti deb qaradim. Soat 2:30larda shunday kirsam, osilib turgan ekan. Cho'g'achib bordim. O'sha marhuma narigi tomonga qarab turgandi. Men bordimda, shunda qarab joni bo'lsa qutqararman dedi. Shunda o'ngartirdim, qarasam joni chiqqan, muzlab qolgan, qotib qolgan ekan. Umuman mumkin emas darajada. Oyoqlariga shilopkalar, yangi kiyilgan shilopka, yangi, toza. O'sha kun shunday loy, shunday yomg'ir, shunday jala yoqqanki, chidab bo'lmaydigan darajada shamol bilan yomg'ir yog'gan. Shilopka yangi kiyilganda oyog'iga shunday turibdi. Ustlari ho'l emas, quruq, yangi bezatilib, kiyiltirib shunday olib kelib osib qo'yilgandi. Keyin shartda ichki ishlarga telefon qildik, ichki ishlardan tergovchi keldi. Jinoyat qidiruv bo'limi keldi, bitta uchastkavoy keldi. Vaholanki, buni oxiriga qarasak agar, ekspert xulosalariga qarasak, u yerga bir 20 kishining ro'yxatini kirgizib qo'l qo'ydirgan, umuman bo'lmagan narsa bu. Noto'g'ri narsa bu. Hamma narsani noto'g'ri qilgan. Ular shunday keldida, shunday kelib, shunday kesdi. Agrajniya yo'q, biron atrofini o'rash yo'qda, shunday kesib, shunday o'radi, shunday morgga olib ketdi bular, indamay.
Bizlar men o'zimni yo'qotib qo'yganman, hech narsa deya olmayman. Gapirib nima bo'layotganini ham bilmayman, o'zimni yo'qotib qo'yganman. Ular nima ish qilgan, nima qolgan, olib borgan, xullas shu narsa yo'qday deb jinoyat bu yerga jinoyat izi yo'q degan gapni ko'tarib keldi bular bu yoqqa. O'zi qoida bo'yicha jinoyatchini u jinoyat bo'lgan joyda o'rab olish kerak edi, chegara qilish kerak edi, pechatlash kerak edi, tekshirish kerak edi, qo'l izlarini olish kerak edi, atpechatka degan narsalar bo'lardi. U narsalar hayotda bo'lgan emas. Hech narsa shunday kesib olib, shunday marka olib borib, shunday o'zini o'zi qilgan deb shunday yopib qo'ydi bular. Borib ekspertni o'zi ekspertlarni men hech bo'lmasa 10 ta 15 ta ekspert bilan gaplashdim. Advokatlar bilan, buni ustalari bilan gaplashganman. Mana shu sohaning ustalari bilan gaplashdim. U mumkin emas darajada dedi. Masalan, o'lgan odamni orqasidan miyasini orqasini ochib, ular ozgina bundan ishlaganda shuni yopib qo'ygan. Faktiki orqasiga urilgan bo'lgan. Orqaga urilib, uni qachonki yuvish paytiga, mana bularga bilingan yuvish paytiga bular aytayapti, orqasi, kallasi yorilib yotibdi aka dedi bular. Faktiki shu orqaga urilgan, qattiq urilgan, orqa yorilgan. Yorilganda shu uchun ular orqaga ishlagan. Qoida bo'yicha o'zi marhumni boshini qopqog'ini kesib, boshini qopqog'ini ochib, o'sha yerda ekspert qilish kerak ekan. Ular bu narsaga ham e'tibor qilmay, bu narsani bilmaydi bular deb shunday yopib yuborib, imijimiga tuya ko'rdingmi? Yo'q bo'lib, mana shunday bo'lib, hozir sarsonim chiqib yotibman, nima qilishni bilmay yotibman. Bormagan joyim qolmadi, uchramagan joyim qolmadi. 7 marta Respublika prokuraturasiga yozdim. Oliy sudga yozdim. Milliy xavfsizlikka yozdim. Hech biron javob yo'q, biron narsa yo'q. Oxiri mana ichki ishlar vazirligiga yozib 15 kun muhlat berdi. Endi shuni kutib turibman. Boshqa hech ilojim qolmadi. Men yozaman, viloyatga boraman, viloyat rayon qaytarib beradi. Rayon rad etish etsin, hech qanday jinoyat deydi, yo'q deydi, yozadi, yuboradi. Endi bo'lsa tergovchi almashgan, tergovchini almashtirib yana chalg'itib yotibdi. Qaror shoshmang, qarorni sizga ko'rsatamiz deb ekspert xulosasi bilan tasodifan men tanishib qoldim. Oldimga qo'ydi. Uni advokatdan oldim. Shunda qarasam, ekspert xulosasiga 11 kishi, 12 kishi qo'l qo'ygan. U odamlarni men hayotda ko'rganim ham yo'q. U odamlar uyimga ham kelgan emas. Qayerdan ular ekspertga qatnashgan, ekspertga ham qatnashgan emas. Qo'l qo'yilgan, bizlar qatnashdik, bizlar shunda qildik deb qo'l qo'ydirib olingan ular. Hammasi bo'lmagan narsa bu. Hammasi yolg'on. Ular endi qilingan, o'zlarining yolg'on qilingan ishlarini o'zlari yopishga harakat qilyapti. Boshqa hech narsa emas bu yerga. Faqat o'zlarining ishlarini o'zlari yopayapti faqat. Qilgan ayblarni endi o'zlari yopib qolyapti. Shu uchun vaqti cho'zyapti. Qanday qilib 6 oy qilish kerak, 5 oy o'tkazish kerak. U endi qonunga qanday yozilgan, ular biladi endi buni. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos qilaman. Bosh prokurorimiz Matullo Yo'ldoshev, sizdan iltimos qilib so'rayman. Birinchidan, ikki tomonlama tergovni ko'rib chiqishingizni iltimos qilib so'rayman. Ikki tomonlama hech qanday tergov narsa bo'lmagan, tergovni qaytadan ko'rib chiqishingizni sizdan iltimos qilib so'rayman. Ikkinchidan, tergov qilgan, ekspert qilgan odamni qayta tergov qilishingizni so'rayman sizdan. Uchinchidan, gaplashgan degan yigitni o'zini topib bersin menga. Keyin yozishmalarni menga topib bersin. Kim bilan yozishgan u, nima qilgan, hammasini menga topib berishingizni so'rayman. To'rtinchidan, rayonda o'zi joylarda kameralar nima uchun qo'yiladi? Jinoyatchilarni jinoyatini ushlash uchun qo'yiladi-ku axir. O'sha kuni bizda kamera ishlamagan. Nima uchun ishlamagan bu kamera? Bu bo'yicha alohida izoh berishingizni so'rayman. Beshinchidan, joiz bo'lsa qayta ekspert qilishga men roziman. Hech qanday e'tirozim yo'q. Oltinchidan, men aytgan gumondor shaxsni topib berishini so'rayman. Shuncha aytilgan gaplarga qaramasdan u shaxsni chet elga qochirib yubordi bular. O'shani topib kelib qaytadan tergov qilishingizni so'rayman. 7-dan, hurmatli prezidentimiz, bosh prokurorimiz, sizlardan iltimos qilib so'rayman. Men necha marta yozgan bo'lsam, 7-8 marta Oliy sudgacha yozgan bo'lsam, faqat xat orqali, telefon orqali murojaat qildim sizlarga. Men sizlardan iltimos qilaman, shularga odam qo'yib o'zlaringiz. Bizlarga odam qo'yib bu narsalarni
menga hal qilib berishlaringizni sizlardan qattiq iltimos qilib qo'yaman. Nahotki shuncha yozilgan, shuncha xatlarim quruq bitta odamning qo'lidan o'tsa, uni viloyat hayotda tekshirmaydi, viloyat qaramaydi. Rayonda men tanimagan, men ko'rmagan odam bitta xatni shunda olib kelyapti, shunda tashlayapti, mana sizning xatingizga javob deyapti. Bu xatga nima deb yozilgan, nima bo'lgan, bu narsadan men umuman xabarim ham yo'q. Hech narsani sizlardan iltimos qilaman. Biz imkoniyat darajasiga o'zimizga ma'lum bo'lgan ayrim kameralarda video tasvirlarini olib oldik. Birorta biz olgan 4-5 ta kameradan bironta natija yo'q. Faqat bitta ikkita kameraga shu qishloqda o'ziga bir yigit mashinadan tushib qolgan, mashina ketib qolgan, shu boshqa bironta tasvirga yo'q. Bu tasvirlar mana uyimizda oldidagi o'sha kamerani o'sha kun o'chirilgan. Bir kun oldin ham ishlagan, bir kun keyin ham ishlagan. O'sha kun kamera o'chirilgan. O'sha kundagi tasviri yo'q kamerani. Mana tasavvur qiling. Ekspert xulosasini men ayrim joylarda qarab chiqyapman. 13 soatdan 15 soatgacha osilgan deyilyapti. Endi tasavvur qiling buni. Oddiy arifmetika. Demak, shu hisobdan hisoblasak, u soat 1:30-2 da osilgan bo'ladi. Qanday 6 ga yoki 5 ga osilgan bo'lmaydi-ku buni. Uni har qanday odam arifmetik shu hisob kitob qilsa bo'ladi. Bu mumkin emas narsa. O'sha jarayonda ekspert qilish jarayonida uyimga kelgan odamlar shu kelishi bo'ldi, shu ketishi bo'ldi, tamom. O'shandan keyin biz dafn qildik. Biror marta kelib, biror na tergovchi, na prokuratura, biror kishi bu nima bo'ldi deb uyimni ham tekshirgan emas, uni ham uyini tekshirgan emas. Faktiki meni uyimga kelgan odam uni ham uyini bosish kerak edi, uni uyini tekshirish kerak edi. Tekshirmadi ular. Tekshirma faqat shu bilan shunday yotqizildi. Bu orada viloyat prokurori bilan ochiq muloqot bo'ldi. Viloyat prokurorining men qabuliga kirdim. Kelgan paytim bizni prokurorimiz, bosh prokurorimiz, rayon prokurori men ertani o'zi sizga boraman. Erta o'zim men hozir ishda emas edim, men buni eshitganim yo'q. Ertani o'zi borib, boshdan oxir o'zim tekshiraman deb meni aldadi. Kelgan emas. Yana viloyat prokurorining yana qabul bo'ldi. Yana kirdim. Yana shu gap. O'zimiz boramiz, tekshiramiz, alohida ko'rib chiqamiz deb biror narsa na meni uyimdan, na uni uyidan tekshirish yo'q. Hali havorda u yuribdi. Ertasi kuni qo'ldagi telefoni, qizimning qo'lidagi telefoni ertasi kuni kuyovimga berilgan. Mumkinmi u? Mana qonun egalari mana turibdi. O'zi jinoyat, telefonning ustidan jinoyat bo'lib turibdi. Telefonda ertasi kuni erta bilan uni qo'liga berilgan. Telefon qon desam, telefon uni qo'liga. Nima uchun berdingiz desam, telefon siznikimi? Telefon unikida beraman deyapti tergovchi. Keyin buni ustidan men boshqatdan bu o'zining ustidan jinoyat qo'zg'atish kerak deb yozdim men. Respublikaga yozdim. Qancha yozilmagan joylar qolmadi. Biron natija yo'q. Faqat yopil, rad etish. Ertaga sizni tanishtiramiz, shoshmay turing deydi. 6 oy, 5 oy o'tib ketdi. Bu qachon tanishtiradi bu narsa bilan? Mana hurmatli obunachilar. Mana shu yomg'irda bir qaranglar, bir e'tibor qilinglar. Bu oddiy bir odam, masalan, organ odam emas, oddiy bir odamga mana ma'lum. Bu yomg'irni qarang, yog'ishini qarang. Yomg'irda mana sakrashini qarang yerdan. Oyog'i nam emas, usti boshi shunda kiyintirgan nam bo'lgan emas. Men hatto oyog'idagi shilopkasini salafanga solib olib qo'ydim. Ertasi kuni mendan qon shilopkasi oyog'imni daqqan desam, bilmasak deyapti. Men aytdim, men uni uyimga olib qo'yman desam, iltimos shuni bizga yetkazdiring deyapti. Hozirgacha shilopkasi meni qo'limda turibdi, uni men yetkazmayman senga dedim. Bor, haqiqati bor narsalarni hammasini yo'qotib yuborgan, zapslarni balkim o'chirib yuborgandir bu narsalar. Yo'q, men ko'p narsani talab qilaman mana organ xodimlaridan. Talab qilmaymanki, o'sha telefonda ichidagi narsalarni bizga ko'rsatsin. O'sha yigitni meni oldimga olib kelmasa, bu kuyovim mendan qutulmaydi, aytib qo'yayim. Bu fojia bilan tugatiraman men. Men buni baralla aytaman, fojia bilan tugatiraman, yana aytaman. O'sha kuyovni, o'sha bolani meni oldimga olib kelsin, olib kelaman dedimi, qasam ichdimi, olib kelsin. U qanday o'ldirgan, nima qilgan, u ahmoq odamga ma'lum bo'lib turibdi-ku bu narsa. 100% jinoyat bo'lib turibdi bu yerga. Qanday 100% jinoyat yo'q deb rad etib beryapti. Buni bir yaxshilab qarashingizni, e'tibor qilishlaringizni sizlardan so'rayman, iltimos. Mana tasavvur qiling. Meni qizimni kelib o'zini osgan bo'lsa, rayondagi eng asosiy kamera meni ko'chamda turibdi. Eng katta kamera. 4 tomondan oladigan kamera. Rayonda 3 ta kamera bo'lsa, bittasi meni uyimning oldiga turibdi.
yo'lni boshqa unga tushmasmidi? O'sha kun yomg'ir yoqqan, shunchalik momaqaldiroq qaslab urib yotibdi. Kameralarda vaholanki oqtarib o'sha ular-ku bu narsaga e'tibor qilgan emas. Biz darrov kameralarga yopishdik-da, 4 ta 5 ta kameralarda imkoniyatimiz boricha kameralarning zapsini olib qoldik. Mana shundan hozir mana e'tiboran hozir ko'rasiz. Mana ba'zilarini sizlarga hozir namoyish qilamiz. Mana shu kameralarni oldik. Uyimda oldida kamerani qanaqa kamera bor u yerga? Kamera bo'lishi mumkin emas deyapti uchastkavoy. Bizni uchastkavoy milisamiz aytayapti. Tergovchi aytayapti. Meni advokatimga aytayapti, qanaqa u yerga kamera deyapti. Kamera yo'q. Keyin kelib syomka qilib mana kamera bo'lmay, nima bu desak, bu yerga kamera qo'yilgan ekanda biz bilmaymiz. Biz bilmaymiz. Qonunni zapsiz desak, o'sha kun zapsiz o'chirilgan. Zapsiz qonun desak, bu tadbirkorlarning kamerasi, tadbirkorning kamerasi nima qiladi bu yerga? Tadbirkor nima uchun kamera qo'yadi u? Unda katta kamerani bitta qishloqqa, bitta mahallaga nima uchun qo'yadi tadbirkor? Tadbirkorning nimasi o'chib ketgan bo'lsa kerak deb paysalga solib hammani mana shunaqa aldab hozirgacha kelyapti bular.